Urgut tumani qishloqlari Zarafshon tog' tizmalarining Chaqaloqalon hamda Qoratepa tog'lari yon bag'irlarida va Qir adirlarida joylashgan. Tuman qishloqlari o'tmishiga nazar tashlasangiz, ularning barchasi ham uzoq mavzilardan so'zlaydi. Pastu baland tepaliklar, tog' etagi bag'rida joylashgan G'uz qishlog'ini olaylik. Bu qishloq G'avsul Azam nomi bilan ataluvchi ziyoratgohi bilan mashhur. Albatta bu ko'kni zaminga kelgan kishi ziyoratni ana shu muqaddas qadamjodan boshlaydi. Bu bejizga emas. Islom dunyosining mutafakkirlaridan biri bo'lgan Abduqodir G'iloniy o'z davrida G'avsul Azam nomi bilan don taratgan alloma va avliyo bo'lganlar. Biz turgan ziyoratgoh G'avsul Azam bilan elga tarannum bo'lgan joy. G'avsul Azam 1078 yil Ironni Geylon shahrida tavallud topganlar. Asl ismlari Abdulqodir bo'lib, nasl nasablari jihatidan payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomga borib nabira hisoblanadilar. Ironni Geylon shahrida toyinkim 11 yoshlargacha istiqomat qilganlar. Endi bu kishi tarixa nihoyatda bir ulug' faylasuf, ulug' o'z davrini namoyondasi yirik ilm arbobi bo'lgan inson bo'lganlar. Hattoyinkim tarixlarida keladiki, avliyolik, valiyollik darajasiga ko'tarilganlar. 11 yoshlargacha Ironda istiqomat qilganlarida Iron muzofotida bo'lgan barcha olimlar, davrning zabardast ulamolarini hammalardan ta'lim olib, dunyo ilmini, din ilmini nihoyatda mukammal o'rganganlar. Ustozlaridan birlari aytadiki, agar ey Abdulqodir, siz endi shu ilmni davom ettiradigan, kelajakda insonlarga bir manfaat keltirishini xohlaydigan bo'lsangiz, Iron diyorida endi sizga tahsil beradigan inson qolmadi deydilar. Bu ustozlarini o'g'itlarini olib, onalari bilan birgalikda endi o'sha davrdagi ilmlarni maskani bo'lgan Iroqda Shomga safar qiladilar. U yerda Nizomiy madrasasi bo'ladi, shu madrasasiga borib tahsil oladilar. Tarix manbalarida yozilishicha, shu safardagi ba'zi bir holatlar bu kishini o'sha valiylik darajasiga ko'tarilganliklarini isboti bo'ladi. Chunki bir ona, bir bola o'sha davrlarda ham bir diyordan ikkinchi bir diyorga borishligini mashaqqati bo'lgan, o'zini cho'l ilmini biladigan sarbonlari bo'lgan, korbonlar bilan birgalikda borilgan. Ana shu asnoda ona bola ikkovlari ham bir karvon bilan ketayotganlarida onalari aytadilarki, "Bolam, bor budimizni hammasi o'sha davrdagi 40 tanga bo'ladi." Shu 40 tangani olib, bolalari Abdulqodirni yaqasiga, to'niga, choponiga tikib qo'yadilarki, qiyinchilik bo'lsa, mashaqqat bo'lsa shu narsani ishlatamiz deb. Birgalikda ketayotganlarida karvonda qaroqchilar hujum qilib, hamma insonlarga aytishadiki, sizlar bor davlatlaringizni, mol-mulklaringizni qo'ysanglar, jonlaringiz omonda qoladi. Endi shular asnosida pirimiz Abdulqodir ham borib, yoshgina bola o'yinlaridagi kiyimlarni yechib, o'sha matolar, zarzivarlar ustida qo'yganda hali qaroqchilar navkari olib tashlaydiki, "Buni nimaga qo'yasan? Bu eski narsang kimga kerak?" deganda, oxiri 3-chi marotaba ham shu holat takrorlanganida endi navkarlarning boshiga qarab turib hayratda tushadi. "Bu bola nima uchun olib kelyapti? Bolam, bu narsang nima uchun olib kelyapsan?" deganda, "Mana shu yerda 40 ta tanga bor, shu uchun olib keldim. Bor ma'lum shu. Nima qilardiki, shuni aytmasang biz bilmasdik-ki?" deganda, dinda yolg'onchini payg'ambar dushman ekanligini, al-kazzabula ummati, yolg'onchilar mani ahlimdan emas ekanliklarini aytib, endi hali Abdulqodir ilmni yolg'ondan boshlab bo'lmasligi,
yolg'on ustida qurilgan narsa ertaga manfaat keltirmasligini bilib qo'yganlarini aytadilar. Shunda haligi odam ta'sirlanadi. Hali norasida bola, endigina dunyoga qadam qo'ygan, endigina oxirini tanigan insonlar yolg'ondan birovga aziyat berishlikdan shunchalar qo'rqsa, biz nima qilib turamiz deb o'sha kundan boshlab qaroqchiligini tashlab bu kishi bilan birga ketadi. Endi tarixdan olinganda bu kishi Nizomiy madrasasida o'qiydilar, tahsil olarlar. To'yin kim 92 yoshlaricha ana shu Nizomiy madrasasida insonlarga ta'lim va tahsil berarlar. Endi bu kishini nihoyatda bir yaxshiliklari, odam oxirliklari, xushfe'lliklari, insonlarga qo'llaridan imkoniyati barcha qilingan yordamlarini sababidan endi o'sha davrlarda g'avs deb nom berilgan. Ya'ni bu yordam berguvchi, odamlarga bir yaxshilik qilguvchi maqomi berilgan. Tarixda bu kishining ismlari G'avsul Azam bo'lganligini sababi endi ulug' yordam berguvchi odamlarga. Ana shu asnoda bu kishi G'avsul Azam sifati beriladi. G'avsul Azam Sayyid Muhiddin Abduqodir Xiloniy ulug' martabalarga erishib, valilik maqomiga yetgach, el e'tibori va e'tirofiga tushadi. Mana 10 asr o'tibdiki, ajdodlarimiz G'avsul Azamni e'zozlab, qadrlab keladi. Zero ul ulug' zotdan boy ma'naviyat saboqlari va ilmiy meros qolgan. Bizni diyorimizda, bizni islom ta'limotida 3ta insonga azam sifati berilgan. Bulardan biri Dahbiddagi Mahdumi Azamga berilgan, Kosoniy rahmatullohi alayhiga, ikkinchisi esa mazhab boshimiz Imom Azam rahmatullohi alayhiga berilgan. Ana shu asnoda bu kishi 1066-yil o'sha Nizomiy madrasasida dunyodan o'tarlar va o'sha yerda dafn qilinadilar. Rivoyatlarga ko'ra, Pirimiz Hazrati G'avs ulug' maqomatga erishib, valiyullohlik darajasiga ko'tarilganlardan keyin bu kishiga ixlos qiladigan orqadan bu kishini ilmlariga, chunki bu kishidan nihoyatda ko'p ilmiy meros qolgan. Al-Ghunayya asari nihoyatda bir mashhur asarlardan bo'lgan. Endi bu kishining kitoblarini o'qib, ta'limotlarida orqa boradan bu kishiga shogirdlik qilayotganlar, ergashganlar bir kun mana shu buloqqa suvga keladi bir ayol kishi. Suvga kelgan paytida bir tog'da cho'ponlik qilib yurgan inson tashlanganida bu kishi birovni xasmi, birovni iffati, birovni ayoli bo'lganligi uchun nihoyatda xafa bo'lib yig'laydilar. Atrofda odamlar bo'lmaganligi sababli ayyuhannos so'gandan hech kim eshitmaydi. Shunda Allohga yolvarib, "Ey Allohim, men birovni bir halol pokiza oilasi bo'lsam, jufta haloli bo'lsam, mana endi sha'nim, iffatim shu yerda toplanadimi?" deb Allohning izni bilan yordam bering deganda ba'zi bir manbalarda tayoqlarni otganliklari, ba'zi bir manbalarda esa kavushlarni otganligini keladi. Ana shu asnoda bizning xalqimiz shu yerda e'tiqod qiladiki, nimaga? Avliyoning qadami tekkan joy degan ma'noda qadamjo qilingan. Mustabid tuzumi davrlarda nihoyatda bir qiyinchiliklarga uchragan, qatag'onlarga uchragan odamlar nihoyatda qiynalib bo'lsa-da kelib bu yerda ziyoratlarni qilgan. Mustaqillik yillarida G'avsul Azam ziyoratgohida keng obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi. Avvalo ko'hna maqbara milliy me'morchilik uslublari asosida qaytadan qad rostladi. Marmar toshlar keltirilib, yozuvlar bitildi. Atrofiga binolar bunyod etilib, ziyoratchilar uchun ko'plab qulayliklar yaratildi. Turfa daraxtlar o'tqazilib, u yanada obod maskanga aylantirildi. Mustaqilligimiz davrlarida hamma joy obod bo'ldi. Diniy qadriyatlarimiz, o'zbekona urf-odatlarimiz tiklandi. Shu bilan birgalikda bizni diyorimizdagi G'avsul Azam ziyoratgohi ham yana boshqatdan qad rostladi, yana boshqatdan odamlar keladigan so'lim go'shaga aylandi. 2001-2002 yilda mana bu ko'rib turgan maqbara qaytadan yana zamonaviy shaklda ta'mirlandi. 2015-16 yillarda ziyoratgoh atrofida ko'plab mehmonxonalar,
keladigan ziyoratchilarga sharoitlar, shu bilan birgalikda aynan shu qishloq va shu vatanni tarixini o'rganadigan. Chunki tarixni bilmagan kelajak bo'lmaydi. Shu yoshlarimizni ongiga shu yerga kelgan vaqtida bir ota-bobolarimizni qanday inson ekanligi, ular bilan faxrlanishligimizni isboti bo'ladigan muzeylar tashkil qilindi. Va ko'plab keladigan sayyohlarimizga va shu bilan birgalikda ziyoratchilarimizga qulayliklar yaratishlik uchun avtoturargohlar hammalari qurilib, nihoyatda bir obodonlashtirildi. Bizning qishlog'imizni bevosita nomini ham shu G'avsul Azam nomi bilan bog'langan degan qavllar bor. Chunki G'avs deyilgan oldiniga keyinchalik esa bu G'us degan nom bilan atalgan. Mana shu qishlog'imizda 35 mingdan ziyodroq aholi istiqomat qiladi. Qishloq aholisining ko'pchiligi tadbirkorlik bilan shug'ullanadi. Qishloq aholisining nihoyatda ko'pchiligi ilm bilan shug'ullangan, yaxshi bir ziyoli insonlarni yetishtirgan maskan hisoblanadi. Shuning uchun ham aytamizki, bu ziyoratgohlar, bu bizdagi mana bu obodonchiliklar bizni yurtimizda olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar, xayrli ishlarning bir namunasi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Vatanimiz O'zbekiston boy qadimiy tarixga ega. Bizni Urgut tumanimiz ham mana shu qadimgi odamzotning manzilgohlar topilgan go'shalardan biri sanaladi. Urgut tumanidan o'rta palel davrga yashagan odamlarning manzilgohlari topilgan. Bizning o'z qishlog'imiz mana shu Urgut tumanidagi eng aholisi ko'p qishloqlardan biri sanaladi. Qishlog'imizning nomi G'avsul Azam nomlari bilan bevosita bog'liq. Qishlog'imiz oldin G'avs deb atalib kelingan. Keyinchalik talaffuz o'zgarib G'avs so'zi G'us shakliga aytiladigan bo'lgan. Qishlog'imizning tarixi G'us deb atalishiga sabab shu qishlog'imizga Avliyolar sultoni G'avsul Azamni qadamjonlari, ya'ni ziyoratgohlari joylashgan. 2000-2003 yillar oralig'ida qishlog'imizdagi o'sha qadimiy qabr ustiga yangitdan maqbara qad ko'tardi va bugungi kunga mana shu maqbaraga AQSh, Xitoy, Afg'oniston, Fransiya, Germaniya kabi davlatlardan, undan tashqari Tojikiston, Qirg'iziston kabi davlatlardan ham ziyoratchilar kelib, ziyoratga kelib turibdilar. G'us azaldan bu hududdagi yirik va aholisi katta qishloqlardan bo'lgan. Aholi asosan dehqonchilik va bog'dorchilik bilan shug'ullangan. Qishloq tarixini ayniqsa uning keksalari yaxshi biladi. G'us nomiga 900 yil bo'lgan. G'us oldindan asosiy ular to'quvchi, mana har xil xonadonlarga do'kon bo'lgan, shu do'konda har xil materiallarni to'qib chetlarga yetib sotganlar. Ko'pincha ana shu to'quvchilik vazifasini bajargan xalq. O'tgan ota-bobolar asosiy bog'dorchilik bilan ham shug'ullangan. Shu bog'dorchilik sohasida 5ta otaxon Sayyuz davrida ordi bilan mukofotlandi. Shu uzumni ko'p topshirganligi uchun xalq mana shu tog'larni orasida orqalarida g'alla ekkan, bug'doy ekkan. O'sha vaqtlarga juda qiyinchilik katta bo'lgan. Lal mekilgan. Undan keyin mana shu qishlog'imizda suv kam bo'lgan. Suv kam bo'lgandan keyin mana shu qishlog'imizda ham ko'p joylarda lalmi tariqasida bo'lganligi uchun tramo ekilgan g'alla, shu g'alla yomg'ir suvi bilan paydo bo'lgan. Undan keyin o'sha davrlarga odamlarning yashashi ham ancha og'ir bo'lgan.
Bana mesela bitti havluda 6 kocalık. Bana şu bitti havluda şahsen bana uzun bilemem. Amekilerim, otam 6 kocalık bitti havluda bitti uyga yaşayan. Bitti uyga yaşayan. Başka uyu bulmadan, çorbası bulmadan. Şundan ki 80'li yıllarda gelip katta rivojlanış kışlağımıza fayda buldu. Fayda buldu. Yiğitlerimiz toparlanmam buldu. Tezle rivojlandı, terakki etti. Keyin kundan kun kattalaşa bordi. 6'da maktab bor. Birinci 8-ci maktab bo'lgan. Rayonga 2-ta maktab bo'lgan, o'rta maktab. Birinchisi 1-chi maktab bo'lgan rayonga, g'osga 8-chi maktab bo'lgan. Shu 8-chi maktabga ta'lim tarbiya olganman. Qarang, biz 1-chi sinfga 30 bola birovni mehmonxonasiga o'qidik. Mehmonxonasiga o'qidik, u yerda shipir bunoqa narsalar yo'q. Pattaning ustiga chakka tomadi. Chakka tomadi, boshimiz ustiga chakka tomadi. Shuncha qiyinchilik bilan maktablarni o'qidik, nima qildik? Mana hozir o'zgarish juda katta bo'lib ketdi. Mana shu yil qishlog'imizga 760 o'rinli yangi maktab qurildi. Hozir mana 6 maktab o'qiyapti ballarimiz. 5000dan ziyod ballarimiz ta'lim tarbiya oladi, o'qiyapti. Qishlog'imizda xalqimizning yashashi hozir talab darajasiga yetgan. Urgut tumani tarixi nihoyatda qadimiy va boy. Uning hududlarida 2,5-3 ming yil ilgariga odamlarning qabrlari topilgani buning isbotidir. Qolaversa tuman hayvonot va nabotot olami ham o'ziga xos. O'g'uz qishlog'idagi G'avsul Azam ziyoratgohiga kelgan kishi muqaddas qadamjo hududida tashkil etilgan mo'jazgina o'lkashunoslik muzeyini tomosha qilib bir olam taassurotlar bilan qaytishi shubhasiz. Chunki unda nafaqat qishloqning, balki Urgutning ko'hna tarixi va betakror etnografiyasiga oid ko'plab olis moziydan so'zlovchi qadimiy eksponatlar o'rin olgan. E'tiborlisi, bunday muzeylarni yurtimizdagi sanoqligina qishloqlarda uchratish mumkin. Ushbu o'lkashunoslik muzeyi 1980 yıllarda tashkil qilingan ve bugungi kunda muzeyimizga 3000'den ortiq eksponatlar saqlanmoqda. Bu eksponatlarda ko'plari 13-14 asrlarga ve 17-18 asrlarga oid moddiy manbalar va undan tashqari ma'naviy yodgorliklar, kitoblar jamlangan. Endi G'avsul Azam ziyoratgohiga kelgan ziyoratchilar albatta bu muzeyga kirib o'tadilar va qishlog'imizni mana shu boy tarixi bilan tanishadilar. Qishlog'imizni xalqi azaldan qadimdan ham dehqonchilik va hunarmandchilik bilan shug'ullanib kelgan. Shuning uchun mana bu muzeyimizga o'sha o'zimizning qishlog'imizda hunarmandlar tomonidan yasalgan moddiy ashyolar, xotin-qizlar tomonidan o'sha tayyorlangan kashtalar, to'n, do'ppilar o'rin olgan mana kulolchilik buyumlari, zargarlik buyumlari asosan qishlog'imizga yaqingacha mana shu kashtachilik bilan shug'ullanib kelgan uchun xotin-qizlarimiz mana o'sha kashtalardan ham mana bu yerga o'sha ko'rgazmaga qo'yilgan muzeyga. Bu muzeydin tashkil qilishga mana shu 80-yillarga asosan
Cuma Baba donayıp hisseler katta bulgen. Bu müzeyge bana şu eksponatlardı, şu yığış, ulardı bana şu halka namayış itiş. Ve bana şu müzey faaliyetini olup barışımdan asasen şugullengen. Bundan taşkır müzeyimizge, bana şu kışlığımızge yaşa bütgen hünarmanlar, üsteler, şairler, ilim fan namayandaları ve kuplab uşa kışlığımızdan yetişip çıkan fidai insanlardı, suratları, tasvirleri, tercüme halleri yam urun olgan müzeyimizden. Bu albatta bugünkünde yaşlarımızın mana şu manevi terbiyesiga juda katta ahamiyatga ega ve mana bizani o'sha tarixni o'rganishga ham bu muzeyda hissasi bor deb o'ylayman. Biz Jartepa qishlog'idan G'ulsilazam bo'y ziyoratgohiga ziyoratga keldik. Bu ziyoratdagi mana muzeylar, mana savdo majmualari bizda katta ta'sirat qoldirdi. Biz mazza qilib dam olib, nevaralar bilan, qarindoshlar bilan dam olib ketyapmiz. Rahmat bu yerda xalqlarga bizga yaxshi xizmat qilishdi. Ishqib hamma sharoitlar yetargan, lekin o'tirayotgan joylarimiz, ovqatlanayotgan joylar hammasi bor ekan. Urgut tumanida G'uz qishlog'i kabi o'tmishi olis, mozining tomirlariga tutash ko'kni qishloqlar ko'p. Bu azim manzillar o'tmish va kelajakni bog'lab turishi bilan ahamiyatlidir. Biz ular tarixini o'rganishda davom etamiz. Binobarin bu xayrlidir. Zero ularda hikmat yashirin.